bizni mo'jazgina xonadonimizga yig'ilgan barcha xolajonlar, mehmonlar, aziz opa-singillar, hoji-opalar, avvalambor shu yerga hammalaringga rahmat deymiz. Qadamlaringga qirib hasanatlar bo'lsin. Bugun yig'ilishimizning sababchisi jannatimiz onajonimizni tavallud ayyomlari, shukrona kunlari ekan. Men avvalambor hammamiz nomimizdan, uzoqlarda yurgan ukam nomidan, hammamiz nomimizdan ayrimga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilayman. Baxtimizga doimo sog' bo'lsinlar, to'rlarimizni o'tirsin, pullarimizda bosh-bosh bo'lsinlar. Ilohim umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin, sog' salomat bo'lsinlar. Barcha yaxshi tilaklarimizni tilab qolamiz. Bizni shu joy oq yuvib, oq taraf, tarafdan qolib, katta qilib uyli joyni qilganingiz uchun sizga rahmatlar aytamiz. Ilohim boshimiz yerga tekkuncha ta'sir qilamiz. Baxtimizga sog' salomat bo'ling. Har doim to'rlarimizda o'tirishlik, yaxshi kunlarimizni ko'rishlik. Biz sizdan Allohdan so'rab qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Hech qachon xatorimizdan xato bo'lmaylik. Har doim yaxshi kunlarda, to'ylarda, bunaqa kunlarni ko'pini ko'rishlik, qarindoshlik